yuragimga borliq joylashmaguncha men o'z yo'limda boraveraman. Afsonaviy shohi zindaning qadim toj zinalari uzoq va yaqin o'tmishning tilsiz guvohlaridir. Ular go'yo samoga ko'tarilib, ortidan yo'l qoldirayotgandek. Bu insonning eng oliy qadriyatlar va buyuk haqiqatga erishish yo'lidir. Bu film mamlakatning eng og'ir va murakkab burilish davrida unga yetakchilik qilishga o'zida kuch topa olgan inson Islom Karim haqida. Filmda uning hayoti, buyuk madaniyat va tarixga ega bo'lgan xalqni qurlikka yetaklagan davrlari, mamlakat tinchligi va osoyishtaligi yo'lida amalga oshirgan ishlari, O'zbekistonni hech kimdan kam bo'lmagan davlatga aylantirishi, qolaversa, bugungi yorug' kunlarga erishishdagi sobit qadamligi va jasorati aks ettiriladi. Bularning bari oddiy emas. Chunki bu umr buyuk ishlar uchun yaralgan umr. Sinovlar O'zbekiston xalqini ham chetlab o'tmadi. Nafaqat ziyolilar, balki iymonli, oddiy mu'min musulmonlar ham quvg'inga olindi. Masjid va madrasalar vayron qilindi. Shu yili Samarqandda Sanobar va Abdug'ani Karimovlar oilasida o'g'il dunyoga keldi. Ta'qib etilishdan qo'rqmagan ota-ona unga muborak dinimiz nomini anglatuvchi nom Islom deb ism qo'ydilar va bu ular tomonidan sodir etilgan chin ma'nodagi jasorat edi. Mana bu yerda 1938-yilning Samarqand shahri bo'yicha arxivi saqlanadi. O'sha yilda Samarqand shahrida 1694 ta o'g'il bola dunyoga kelgan, lekin faqat bitta bola Islom nomi bilan qayd etilgan. Boshqalar farzandiga bunday ism qo'yishmagan. Odatimizga ko'ra, bolaga ism berilishi uning taqdirini belgilanishidir. Axir insonning ismi hech qachon tasodifiy bo'lmaydi. Islom oddiy xizmatchi oilasida tug'ilgan 6-chi farzand edi. Ona hamisha farzandlari va uy yumushlari bilan band bo'lardi. Kamtargina bu oilada og'ir mehnat tirikchilikning yagona manbai bo'lgani bois u bolaligidanoq mehnatning va bir burda nonning qiymatini yaxshi bilardi. Qo'shqovuz mahallasi ulug'vor obidalar bilan o'ralgan qadim joylardan biri. Mavjuda Rahimberdiyeva Islom Karimovning onasi Sanobar ayani shunday xotirlaydi. Ularning hovlilarida o'rik daraxti bor edi. Qo'shnilarning bolalari o'ynab ko'chaga chiqsa, albatta qo'limizga biror narsani uzatib berib turardi. Menga aytdilarki, mavjuda qizim, bu tomondan keling, men sizga o'rikni o'zim terib beraman dedilar. Shunchalik u kishi bir ajoyib, bag'ri keng ayol edi.
O'sha yillarda hayot haqiqatda og'ir edi. Lekin odamlar zamonning zahridan to'ysa ham bir-birlaridan mehrni darig tutishmagan. Mahallamizning o'rtasida hovuz bor edi. Lekin o'sha yerda bir 20 ta oila yashaydi. Shu oilalar ham hovuzdan suv olish kerak. Aylana kelsa agar bir 300 metr yurilib bosish kerak. Ularning hovlisidan o'tamiz agar 25-30 metr yuradigamiz bo'ldi. O'sha bularning eshigi bitta mayda eshik hovuz tomonda qo'yilgandi. Asosiy darvoza boshqa tomondan. Onlari shuna saxovatli edilarki, shu hovuzdan suv olishga shu eshikni ochib qo'yardilar. Shu narsa farzandlarga ham o'tganmish. Shu saxovat, shu bag'ri kenglik, shu savob ish. Islomning bolaligi urush yillariga to'g'ri keldi. O'smirligi esa urushdan keyingi og'ir davrda o'tdi. Uning sinfdoshi Shamsiddin Sharopov eslaydi. Haqiqatan ham o'sha davr juda ham qiyin bo'lgan. Ikkinchi jahon urushining oxirgi yillari edi. Iqtisodiy tomondan qiyinchiliklar bor edi. Shunga qaramay biz o'sha sinfdoshlar 21-chi maktab o'quvchilari shu o'qish bilan band edik. Ko'p millatli maktabda o'qidik. Mana xudoga shukr, mana bu bizni oilaviy albomimizda mana shu suratlar bor. Bizni sinfdoshlarimiz surati bor. Mana bu yerda Islom Karimov, mana bu yerda men, mana bu yerda Shavkat. Bu hammasi esdalik uchun o'sha paytda 55-chi yilda suratga olingan. O'sha yillarda bir xonada o'tirib ta'lim olgan bolalar kelajakda oralaridan bittalari O'zbekiston taqdirida muhim tarixiy rol o'ynashini va uning birinchi prezidenti bo'lishini bilganmidilar? Yo'q. Biz bilmasdik. Chunki biz o'qib yurardik. Maqsadimiz bitta edi. Ko'proq o'qish, ko'proq bilimdon bo'lish. Bu har bir fanni chuqur egallash edi. Bizni guruhimizdan shunday odam chiqishini Allohning o'zi shu ko'rsatgan ekandi. O'shandan buyon ko'p suvlar oqib o'tdi. Bugun ularning ko'z oldida bolalikning manzaralari oq-qora suratda qiyofalanib, qadim Samarqandni, qadrdon maktabni yodga soladi. Muqaddas milliy obidalarimizdan biri hisoblangan Amir Temurning ulkan masjid majmui Bibixonim madrasasining narigi yuzida 21-chi sonli maktab joylashgan. Qani bir eslaylikchi, mana shu xonada, mana bu partalarda biz o'quvchilar o'tirardik. Masalan, men mana shu partada o'tirsam, yonimda Islom Karimov o'tirardi. U anaqda Shavkat o'tirardi. Jarayonida turli voqealar yuz berardi. Bir kuni ona tili darsida ular insho yozishdi. Ishlar topshirilgandan keyin o'qituvchi bahoni e'lon qildi va u islomga 2 baho qo'yganini ma'lum qildi. Albatta, islom bundan norozi bo'ldi. "Nega menga 2 qo'ydingiz?" deb so'radi va kitobdan ko'chiribsiz degan javob oldi. "Yo'q, men ko'chirganim yo'q. Qanday bo'lsa shunday yozganman," deya javob berdi u. Shunda o'qituvchi yana yangi mavzuni berib, dars yakuniga qadar yodlab berishi zarurligini aytdi. Dars yakuniga yetdi. Islom berilgan matnni yoddan aytib berdi. O'qituvchi javobini eshitib lol qoldi. U matnni shu qadar to'liq yod olgan ediki, hatto bironta virgul ham qoldirilmagan edi. Shunda o'qituvchi "Bahoingiz 5" dedi. Matn kitobdagi hikoya bilan aniq mos keldi. Yorqin xotira, betakror qobiliyat va muhimi qiyinchiliklar oldida cho'chimaslik xarakteri bor edi unda. Eng asosiysi bolaligidanoq o'ziga ishonardi. Bu mahallaning maydoni mana shu yerda o'yin maydoni bor edi.
bizler yaşlar şu kanikul devrede gelip yığılışıp bu mahalle, koşni mahalle balları yığılışıp top oynar. Ya başka o vakti böyle oyunlarını taşı kırıp oynayacak çok severdik. Çok hikam kılardık, oynam kılardık, darak geçikamız mı? İslam özünün etçiliğini, küçük varlığını kösederdi. O bizden yukarı balarakta çıkışken hareket kılardı. Bizden etçiliydi. Bizden bir kadem alga yürerdi. U izyal bolamadı. Belki bunda emastır. Lekin undagi adolat hissi kuchsizlarni himoya qilishga, hamisha to'g'ri so'zlashga va qiyinchiliklardan qo'rqmaslikka majbur qilardi. Balki o'shandayoq uning yuragi kuch adolatda ekanini his etgan bo'lsa, ajabmas. Kim kuchsiz bo'lsa, kim muhtoj bo'lsa, kimga himoya kerak bo'lsa, o'sha paytlarda islom birinchi bo'lib shularni himoya qilishga, shularga yordam berishga tayyor edi. Aslida cho'qqi sari o'nta yo'l bo'lmaydi. Unga chiqish uchun iroda kuchini tarbiyalash kerak. Lojuvard gumbazlarga tikilgan o'spirin Islom ularda uzoq o'tmish manzaralarini ko'rgandek bo'lardi. Sevimli tarix o'qituvchisining ta'sirli hikoyalari uni doim o'ziga rom etardi. Balki o'shanda o'tmishsiz kelajak bo'lmasligini tushunib yetgandir. Lekin vaqt bir joyda turmaydi. U maktabni tamomladi. Oltin medal bilan. Balki uning bulut ortida uchayotgan qudratli mashinalarga intilishi ham tasodif emasdir. Ammo nimadan boshlash kerak? O'z qo'li bilan yaratgan modelidanmi? Ko'p yillar o'tib, uning samolyot yaratish orzusi ushaladigan bo'ldi. O'tgan asrning 60-yillarida bizning Toshkent aviatsiya zavodiga yangi avlod havo texnikasini ishlab chiqish uchun hukumat tomonidan ko'p topshiriqlar kelib tushdi. Shu munosabat bilan zavodga yosh mutaxassislar zarur edi. Shu paytda Toshkent politexnika institutidan bir guruh yoshlar ishga qabul qilindi. Ular orasida yosh mutaxassis Karimov ham bor edi. O'quv yillari ortda qoldi. Dastlab O'rta Osiyo Politexnika instituti, keyin esa Toshkent Xalq xo'jaligi institutida ta'lim oldi. Institutni a'lo baholarga tamomlab, tashsilmar zavodiga ishga joylashdi. A'lo darajada texnik va iqtisodiy ta'lim olgan Islom Karimov Tashsilmash konstruktorlik byurosida roppa-rosa bir yil ishladi. Mustaqil intellektual ko'nikmalarga ega bo'lish bilan birga yana bir narsani, uni yangi va murakkab vazifalar kutayotganini tushunib yetgandi. Faoliyatining navbatdagi bosqichini Islom Karimov Chikalov nomidagi Toshkent aviatsiya ishlab chiqarish sanoat korxonasida davom ettirdi. Mana biz o'sha davrlarda birga tayyorlagan samolyot chizmalarimizdan biri. Bu davlatimizga zarur bo'lgan samolyot chizmasi edi. Bizda shu ishga bo'lgan intilish, qiziqish, xohish nihoyatda baland edi. Islom Karimov o'zini ishga to'la safarbar etar va atrofdagilarning nazarida yangilik qidirayotganday edi. Meni ayniqsa Karimovning 76 bo'lim tarkibiga kirishi quvontirgan edi. Agar biror bir ish bugun qilinishi kerak bo'lsa, ertaga qoldirmasdi. Kechasi qolib bo'lsa ham bu ishini ado etib, ertalab tayyor chizmalarni topshirar edi. Aviazavodda usta yordamchisi vazifasidan yetakchi injener lavozimigacha bo'lgan yo'lni
bosib o'tdi. Islom Karimov e'tiborga tusha boshladi. Uning yorqin analitik aqli, iqtisodiy bilimi, hamma narsani mantiqqa bo'ysundira olish mahorati boshqalarga sezilardi. 1906-yildan u respublika davlat planida ishlay boshladi. Barcha muvaffaqiyatlarga o'z bilimi bilan erishdi. Bu odimlash Islom Karimovni oddiy mutaxassisdan rahbarlik lavozimlari sari yetakladi. 1983-yilda moliya vaziri etib tayinlandi. Bu lavozimda Karimov tullarni tonglarga ulab, respublika byudjetini rivojlantirish bilan shug'ullandi. So'ng uni qat'iyat bilan tasdiqlashga erishdi. Bugun keksalik nashidasini surayotgan oqsoqol Madamin Hasanov o'sha vaqtda savdo ministri edi. Ammo uning xotirasidagi o'tmish tasmalari xuddi kechagidek aniq va ravshan. Paxtani 86%ini O'zbekiston xalqi beradi. Ittifoq bo'yicha ishlab chiqarish bizda juda bo'sh bo'lgan. Bizi paxtamiz borib u yerda qayta ishlangandan keyin uni foydasi hammasi o'sha yerda qolib, o'sha davrda juda kam protsentga ega bo'lardik. Islom Abdug'aniyev moliya ministri bo'lganda qanaqangi xalqimiz qiynalib yashayotgani, qaysi sohalarda juda haliga qiyinchiliklar tug'ilayotganini qanday qilsak osonlashtirish sohasida o'sha davrlarda o'ylardi bu odam. Gorbachev e'lon qilgan qayta qurish siyosatidagi kommunistik tartib endi texnokratlarsiz mavjud bo'la olmas edi. Aynan ular o'sha paytda jamiyatning ilg'or kishilari bo'lib, mamlakatni tubdan o'zgartirish taklifi bilan chiqishardi. Islom Karimov shundaylardan edi. Maqsad sari dadil intilishi, sobit qadamligi va kasbiy mahorati 1986-yili uni davlat plani raisi va shu bilan bir vaqtning o'zida hukumat raisining o'rinbosari lavozimiga loyiq ekanini isbot qildi. Qanday qilsak xalqimizga sharoitini yaxshiroq qilamiz, qanday qilsak yurtimizni boyligini orttiramiz, qanday qilsak yurtimizni obodonchiligini rivojlantiramiz. Islom Abdug'aniyev shunday janjallarga borardiki, ministrlar bilan tikka-matikka urushishga to'g'ri kelardi. O'z kasbining ustasi bo'lgan Islom Karimov paxta siyosatini shubhasiz markaz tomonidan buyurilgan ochiq totalitar xususiyatga ega siyosat ekanini tushunib yetgandi. Oddiy misol, O'zbekiston o'shanda o'zi uchun 25% gina non yetishtirardi. Qolgan g'alla tashqaridan sotib olinardi. Paxta ishlab chiqarishda respublika yetakchilaridan biri bo'lganiga qaramay, xizmati evaziga ushoqlargagina ega bo'lardi xolos. Karimov halol inson sifatida bunga toqat qila olmas edi. Chunki bu ushoqlarga ijtimoiy sohalarni moliyalashtirishning aslo iloji yo'q. Bu sohalar esa juda katta e'tiborga muhtoj edi. Bu nuqtai nazar Islom Karimovni o'sha paytdagi partiya dohiylari bilan ziddiyatga olib kelishini taqozo etgandi. Karimov O'zbekistonning iqtisodiy muammolari xususida markazga jiddiy tahliliy murojaat tayyorladi. Uning bu harakati Respublika Markaziy Qo'mitasining ikkinchi kotibi Anishev bilan kelishmovchiliklarni yuzaga keltirdi. O'sha davrlarda u respublikani boshqarib turish uchun markazdan yuborilgan 400 nafarga yaqin desantchilar guruhiga boshchilik qilar edi. Sekada Anishev rahbarlik qilgan yig'ilishda Islom Abdug'aniyev o'rnidan turib, mamlakatimizni ekonomikasini rivojlantirish to'g'risidagi kiritgan dokumentini qayta-qayta ularga tushuntirishga harakat qilganda Anishevga yoqmay, siz qachongacha bunaqa to'polon qilib yurasiz deb shunaqa deb aytganlari bugungi kundagi yodimda. Qanday qilib shularni hech kimdan qo'rqmasdan, u sekani byurosidan qo'rqmay, Anishevdan qo'rqmay bu gaplarni ko'taryapti deb tan berardik. Islom Karimov o'z fikrini qat'iy himoya qildi. Markaz manfaatlarini himoya qilgan Anishev
Karimovning Toshkentda qolishi ma'qul emasligini va uni viloyatga jo'natish taklifini siyosiy byuroga kiritdi. O'sha davr qoidalariga zid ravishda part apparatga tegishli stajirovkasi bo'lmagan Karimov partiya lavozimiga o'tkazildi. Va respublikaning eng qoloq hududi bo'lgan Qashqadaryo viloyati partiya komitetining birinchi kotibi etib tayinlandi. Ungacha faoliyat ko'rsatgan viloyatning sobiq rahbarlaridan biri qamoqxonada bo'lsa, boshqasi o'z joniga qasd qilib hayot bilan vidolashgan edi. Ularning ikkalasi ham paxta ishi deb atalgan siyosatning balosiga qolganlardan edi. Bebaho milliy boylik hisoblangan paxtani sodda dehqonlar Yaratganning bergan ulug' ne'mati deb bilishardi. Ammo o'sha yillarda bu ne'mat xalqning boshiga kulfat yog'dirdi. Gidlyan boshchiligidagi tergovchilar to'dasi O'zbekistonga yopirilib kirdi. 800 ta jinoiy ish qo'zg'atildi. 4000 dan ortiq begunoh odamlar javobgarlikka tortildi. Ular poraxo'rlik, qo'shib yozish va davlat mulkini o'g'irlashda ayblandilar. Bu aniq SSSRning korrupsiyaga qarshi qo'zg'agan jangidagi ko'rgazmali savalash sahnasi edi. Endi masalan uyimizga bir soatga yo kechqurun kelganmiz, yo ertalab bir kelib ketganmiz. Undan bag'iga obshi daladan bizga bu yerga kelganimiz yo'q uylarga. Shunday bo'lsa ham yetib qamoq qo'ydilar. Ertalab soati 10 lar bor edi. Chiqib dalani bir aylanib Dalan boshdan aylanib kelyor edim. Unda vilis boshin, da milisaning vilisi u. Shu mashin bilan 2-3 kishi tushdi. Keyin u to'satdan keldi, shunday qildi. Ular shablon usulida shu hamma direktorlarda shu narsa bor. Shaxslarda hammasida shu narsa bor. Deb bizlarni keyin keyinroq hammasini qamab bo'lgandan keyin keyindi deb olib ketdi. Yedlan Ali Ivanovlar shular. Bittasi kelib xabar berdi, shunday-shunday. Kushini olib ketdi. Dedi, biz yig'lab chiqdi bolalar, mana shu kechani tanglatdik, ettalab qidirib tushdik. Bo'lsa kepizaga qamalgan ekan, ko'rolmadik. 7 kun turdi, 7 kun ham qannadi ko'rsatmadi. Bu notinch va tushunarsiz davr edi. Ishonchsizlik va chorasizlik payti bo'lgan o'sha yillar Karimovning taqdiri qiyinchiliklar va ko'rgiliklar qarshisida turgan qashqadaryolik oddiy insonlar taqdiriga qattiq bog'langan edi. Meni baxtimga shu Islom Karimov viloyatga hokim bo'lib keldilar. Yordam beraman. Xafa bo'lmang, tushkunlikka tushmang, bolalardan bahor bo'ling. Bolalarda hech qachon ko'nglini cho'ktirmang. Otang keladi deng faqat. Oyda 15-i qarong'i, 15-i yorug' bu kunlar o'tib ketadi opa. Bolalar boshini silan xafa qilmang, qachon bir chiqadi bu. Siz hech qanday xafa bo'lmang deganlari menga qancha madad bo'ldi, kuch bag'ishladi. Sezish va insonlarni bilish qobiliyati unga eng qiyin vaziyatdan ham chiqib ketish yo'lini ko'rsatardi. Doim o'z kasbining haqiqiy ustalariga tayanardi. Qaror qabul qilishdan oldin albatta mutaxassislar bilan uchrashib, fikrlarini, tajribasini o'rganardi va ularning ilg'or g'oyalarini hayotga tatbiq etardi. Brigada boshlig'i Leonid Kim shularni eslaydi. До приезда Ислам Абдуганича никогда не выполнялось план. Ислам Каримов келгуниге қадар вилоятда умуман пахта режаси тўлмаган эди. Қандай иш юритишни билди. Дастлаб қайси хўжалик энг илғор, энг яхши ишлаш ҳақида суриштирди. У киши журналистлардан вилоятдаги энг яхши мутахассислар, энг илғор бригадалар ҳақидаги маълумотларни олиб, ўшалар қаторида мени ҳам чақиртирди. Yonlarga kirganimda rejani necha foizga bajarding deb savol berdi. Men 250 foizga deb javob berdim. Спросил. Ты сколько хлопка выполнил? Я говорю 250%. Haqiqatda ko'p narsani uddasidan chiqa oldi. Viloyatni ijtimoiy iqtisodiy tanglikdan olib chiqdi.
zamonning mavjud og'ir sharoitlariga qarshi chiqib, o'z samarasini bera olgan islohotlarni amalga oshirdi. İslom Abdug'aniyevich 3 yil Qashqadaryoda ishladi. Hamisha haqiqiy mutaxassislarni ishga olish kerak. Og'aynigarchilik, tanish birishchilikka yo'l qo'ymasdan, har bir ishga o'z kasbining ustalarini jalb qilish kerak. Ana shundagina ish jadal siljiydi, der edi. 3 yillik astoydil mehnat. Islom Karimov hatto kechasi ham obkomdagi xonalardan birida tunar edi. Bir so'z bilan aytganda, uzluksiz faoliyat. Bunday murakkab hayotga ko'nikib bo'lgandi. Uning o'z oldiga belgilab olgan bosh vazifasi odamlarda yaxshi kunlarga umid uyg'otish edi va bunga erishdi. Haqiqat go'y va oriyatli inson sifatida Islom Karimov Gidlan tomonidan ommaviy ayblanganlar uchun adolat talab qildi. Uning sa'yi harakati bilan ko'plab begunoh insonlar ozod bo'ldilar. To'ra Shodiyev ulardan biri edi. Ozodlikka chiqqach 3 kun o'tib Shodiyevlar Karimovning qabuliga keldilar. Ustal to'rda o'tirgan ekan, u kishi eshikni bir o'zlari ekan. To'rda o'tirgan ekan u kishi. Keyin bo'lsa yugurib kelib eshikni ochganimdan yugurib kelib mahkam quchoqlab ko'tardi u kishi bizni. Aliyaga yuqori ko'tardi-da bizga aytdilarki, og'ir ekansiz dedilar. Hech bo'lmasa yarim soat suhbat qildik. Xafa bo'lmang, meni aytmovdimmi? Mana chiqar demovdimmi? Ana endi yaxshi yashanglar, farzandlar uylantiringlar, uyli qinglar, joyli qinglar. Odamlarda umid paydo bo'ldi. Qashqadaryoliklar o'zlarida kuchli va ishonchli himoyachi borligini anglab yetishgandi. Bu o'zaro ishonch va mehr Karimov va qashqadaryoliklar yuragida abadiy muhrlanib qoldi. Agar o'sh Karimov bo'lmasa, umr farzandi uylantirish, buni boyaga yetib o'qitish, bulardan masalan 55-60 ta farzand ko'rdirish, masalan, nevara, chevara, bularni kim biladi? Qan? Kecha kunduz u kishini duo qilamiz. U kishiga bir o'ladi-da. Yig'lab yuboraman. Agar mendan so'rasa, men ko'p-ko'p joylarda bo'laman. O'zbekistonda katta davlat. Qayerda bo'lmasam, baribir Qashqadaryolikni qayerda ko'rmasam, baribir taniyman. Va kerak bo'lsa, mana shunday mushtay turib o'zini himoya qiladigan odamlarni men yurakdan, qalbimdan yaxshi bilaman va juda sevaman. Shu nuqtai nazardan men doim sizlarni oldingizda qanday deb qarzdor bo'lib, men shu Qashqadaryoda yashaydigan odamlarga qanday men javob beray, qanday ularga haykal qo'yay deb yurganimni mana shu yerda ifoda qildim. Sakson yillar oxiri, 90 yillar boshida O'zbekiston ham umum ittifoq inqirozi domiga tortilgan edi. Qayta qurish jarchilari ulkan mamlakat xalqini halokat yoqasiga keltirib qo'ygandi. Bo'm-bo'sh peshtaxtalar, oddiy birlamchi mahsulotlarning yo'qligi, uzundan-uzoq navbatlar. Xulosa qilib aytganda, odamlar boshi berk bo'lgan iqtisodiy tanglik ko'chasida yurishga mahkum etilganday edi. Inqiroz mamlakatni ham, respublikani ham o'z qaramog'ida tutib turardi. Markaz talvasiga tushib, bu vazifani amalga oshira oladigan nomzod qidira boshladi. 1989 yilning iyun oyi. Islom Karimov zudlik bilan siyosiy byuro kengashiga chaqirtirildi. Kengashda uning nomzodi respublika rahbarligi lavozimiga qo'yilishi muhokama etildi. Lekin bu muhokamada Islom Karimov samimiylikni sezmadi. Kutilmaganda politbyuro a'zosi Ligachov tomonidan kesatiqlar boshlandi. Islom Karimov o'sha ondayoq Gorbachovga yuzlandi va agar bu yerda o'tirganlar orasida kimnidir mening 28 yillik tajribam qoniqtirmayotgan bo'lsa, bu yerdan ketganim ma'qul.
mening nomzodimni olib tashlang dedi. Gorbachev Karimovni to'xtatishga harakat qildi. Ammo undagi qat'iyatni ko'rib yon berdi. Islom Karimov prinsipini o'zgartirmadi. Chunki o'z kasbining ustasi uchun doim ish topilgan. Kunlar kelib, millionlar taqdirida ulkan burilish bo'lishiga sabab bo'lgan fursat edi o'sha kun. Nishonov Karimovning uyiga qo'ng'iroq qildi va siyosiy byuro uning nomzodini respublika rahbari lavozimiga tasdiqlaganini aytdi. Irodali, kuchli va betakror bu pragmatik ommaviy ishonchsizlik avj olgan o'sha besaranjon yillarda respublikani boshqarishdan aslo cho'chmadi.